5,5 milyon qarz olib qolgan 20 necha yoshlik Dilshat O'jun bu pullarni qanday qaytarib atqandi deb qiziqayotgan qarindoshlar. Hamda 5 millionga yaqin pullarni qaytarib bo'ldi men banglar bilasizlar. Hamda qarindoshlar men az to'la deb beraymish qarz va qarindoshlar az to'la foydalanib qilinglar. Birinchi qarindoshlar, sizlar nech pul qarz bo'lib qoldinglar? Buni yozsizlar. Yezib bo'lgandan keyin kunlik nech pul topsam bo'ldi ekan, oyda nech pul topsam bo'ldi ekan, yilda nech pul tepishim kerak ekan deb xuddiylik bir qizivalni yaxshi ko'rib qolsanglar, uyisining oldiga urib chaplashib, qanda qiysan qilib keltirib olasizlar-ku. Shuningga o'xshash shu pulga qiyishib qilinglar, shu pulga oshiq bo'lib qilinglar tepishqa. Ondan tijoratni tanlanglar. Qaysi tijorat? Tijoratning cho'ng kichigi bor. Ba'zan tijoratda jambaqil oldu, ba'zan tijoratda kishilarni baqqil oldu, ba'zan tijoratda u bu degandek tijoratning cho'ng kichigi bor. Tijoratni o'zingizlar tanlaysizlar. Manda tijorat qilay, anda tijorat qilay deb, ma tijoratni qilsam manda topa olamanmi deb. Uning keyin qizib olg'ich oshiq bo'lgandek, oshiq bo'lib shu pulga chaplashsang kerak. Uning keyin atrofingdagi butun bizga yordam qilolmaydigan yoki bizni qo'llayolmaydigan, bizning oldimizda bir xil, keynimizda bir xil bo'lgan og'ildan bo'lgan so'rinlarni cho'tlam uzsizlar. Chunki ularni pul tepib olgan chaqda keltirib og'il bo'ladi yana. Uning keyin nishoningni belgilandi. To'xta, menda nishon bor. Men bir yildan keyin ma nishon yetmasam bo'lmaydi deydigan ong paydo bo'ldi. Ondan uning kechami kunduz utida ravrus pushunib mangimiz. Ondan bu pul to'lanadi. Üçüncü qarindoshlar, hargizki o'zingizning mahsulotini damlash uchun birovning mahsulotini tushirib turib o'zingizni damlamaysiz. Chunki burun ko'ch aylanib kelgan bo'lsa, hozir busuq aylanib keliglik. Shundalam o'zingizni ko'tarish uchun birovni tushirib turib, o'zingizni ko'tarsangiz, yadingizni ching tuting, dunyoda 100% mukammallik odammi bo'lmaydi, 100%lik narsami ham bo'lmaydi. Shunga hargiz o'zingizga yenib qilishidan birinchi ehtiyot qilsiz har qanday gap so'zingizda. 2024-oyninki 26-kunisi O'jun g'o'risini chiqardim. Hammangizdan xabarda bor. Nahayat bek yaqtirib, ishtonlar vakolatchilarimizmi nahayat bek men bilan hu deb yaxshi qo'llashpadi. Shu jarayonda 2024 10-oy, 11-oyga kelgan chaqda O'junninki gaz rusodasini chiqardim. Xabaringizda bor. Buni ish baqqallapinglar uchun resim tatib avatib qo'yinglar. Uning keyindan cho'disanglar mana bugun del 2025-yili maya qaylaysiz. 5-oyninki 19-kunisi soat 17 dan necha o'tgan chaqda 16 dan necha o'tgan chaqda ma ishimlik chiqib Qashqarga kelib qoldi. Bu nima desanglar O'junninki ujma sodasini chiqardi. Ma'mur dahshat paydo ketdi. Manimi ichib chiqishini umid qilaman. Uning keyindan buningga moslashtirib O'junninki mana asal limon pro max deb asalga limon aralashtirib, odatda biz shuni ichimizga uyimizda limonga asal aralashtirib, mushni bir qilib baqmabdimiz, mushni bir qilib baqay deb mani qilib ishladim. Vah! Mamı dehşet ketdi. İşleplam ekilib uydagi anamga, inillarimga, uydagilarimga ichkazdim. Shunda bek yardi. Uydagilarimga ichadim. Ulag'im ujmi nayt bek yardi. Limonmu bek yardi. Hammaylan bek yaqtudi uydagilarim. Taki mendan tatib, sizlarning yaqtirishinglarni umid qilaman.